8 mart Xalqaro xotin qizlar kuni. Mana shu munosabat bilan sizlarni chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizlarga sihat salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Albatta, mana shu hammalaringiz oq xalat kiygansizlar, mana shu xalatlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Man o'ylaymanki, G'ijduvon tibbiyoti bundanda rivojlanadi, bundanda yuksak cho'qqilarga kiradi. Albatta, respublikada birinchi o'rinlarni egallash uchun biz sizlar bilan birgalikda harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Yana bir bor hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Bahoriy kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Mana shunday doim shu xushchaqchaq bo'lib yurish, yuzlaringizdan tabassum, kulgi hech qachon arimasin. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' bo'ling. Oshiqlaring poyingga gul otib ham bo'ldi, xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Yor uyida mohirasan necha zamonlar. Yaxshini ham yomon deydi o'zi yomonlar. Yolg'onligin oshkor bo'lar bir kun, gumonlar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol.